Uyga archa bilan qalampir ekib bo'lmasmish. Uyga nasha bilan ko'knor ekib bo'lmaydi. Mana shuni bilib olinglar. Dinga olsa gunoh, qonunga olsa jinoyat bu. Uyga nasha bilan ko'knor ekmang. Ha, archa u приятный narsa-ku. Hamisha bahor deydi uni. Doim yashil turadi. Nechsiz ko'nglingiz yayraydi. Pulingiz bo'lsa, sharoit bo'lsa, qimmat archalardan eking. Mana o'sha bitta mahalladan aytib kelishdi, o'sha bo'lganligi uchun. Bitta o'sha mahallada endi hamma ota-onalarga tegib ketmasin bu gapimiz. Biz ota-onalarga hech bir e'tirozimiz yo'q. Agar to'g'ri yurib, to'g'ri xizmat qilayotgan bo'lsalar, o'sha mahallani ota-onasi kirib betini to'sibdi. "Iy, ha, nima bo'ldi? Palonchi Pashaxon opa" desa, "Voy, uylaringga archa ekibsizlar, tezda ustini o'rab qo'yinglar." Tavba. Mana shuda endi hayron qoladigan ishda. Shu o'sha kishi o'sha hududni ota-onasi bo'lib yuribdilar endi. Qalampirda aytishadi endi u 40 yil qarzingni uzaman deydi. Наоборот, u zo'rku zo'r hosil beradi-yu. Bugun borib uyga, tuvakka, mehmonxonaga qalampir ekinglar. Eking qalampir. Nimaga ekib bo'lmaydi? Qalampirni qo'lga berib bo'lmasmish. Nimaga berib bo'lmaydi? Duo qilayotib dasturxonda pichoq turib bo'lmasmish. E? Ha, duoda u bitta xanjarga nima daxli bor? Duoda qirqarmish u. Uyga kilonka solib, masalan, dasturxon qoqmasdan, hozir endi культура bo'lib ketdi, madaniyat bo'lib ketdi. Kimdir chachiqni o'rniga salfetka ishlatyapti, dasturxonni o'rniga chiroyli bitta kilonkani solib qo'ygan, qoqmaydi, artadi misol. Nimadirmish? Yo'q, bunaqada yegan ichganimizni savobi dadam buvamga bormaydi. E? Ha, u dasturxonni savobga nima daxli bor uni? Аккуратный qilib artib, idishga uvog'ini olib, masalan, yo tovuqqa beryapti, yo bir chekkaga to'ksa, masalan, qushlar yeydi misol. Uni chachib bo'lmaydi, bir chekkaga to'ksa qushlar yeydi. U ham sadaqa bu. Uni nima daxli bu? Mana o'sha ayollar ichida yana shunday bid'atlar bor ekan, o'sha biz bilmaganligimiz uchun bizga hayron. Man shu yerda yozib, "Yo Olloh" dedim, bu hayotda to'g'ri ish qolmabdi devordim-da, mana hozir u 40 taga yaqin narsa yozib tashlaganman. Hali ayollar ichida o'sha o'xliq, chekich degan narsalarni ham qanaqadir bir nimadir narsa deb o'ylashar ekan. Masalan, birovdan bir o'xliqmi bir narsa olsa, uni quruq qaytarib bo'lmasmish. Yana ayollarda marosimi bor, buysham mushuk shod deb deyishadi. O'sha ertakda o'qishadi, tapichkasi yo'qolib qolibdi bir narsalar deb. Shuni xotinlarga o'qitmanglar mana shu narsani. O'sha ayollar ham o'sha yetkazib qo'yinglar o'sha ayollarga. Mushkulimizni shod qilib, mushkulimizni yechadigan faqat Alloh bo'ladi. Halollik, to'g'rilik, ibo, hayo sizni mushkulingizni oson qiladi. U ko'chada chalpay tarqatish mushkulimizni oson qilmaydi u. Tasavvur qiling, mana hozir mana shu kunlarda boshlandi shu narsa. Ha, sahar holvetar olib chiqadi. Tushunda dadamni ko'ribman. Ha, dadangizni ko'rsangiz, nima holvetar qilasiz? Qovog'i soliq ko'ribman. Ha, siz aroq ichayotganingiz uchun dadangiz qovog'ini solib tushingizga kirdi. Siz u holvetar qilmay, aroq ichingizni tashlaysiz. Ibodat qilmayotganingiz uchun, o'sha azoblanayotgani uchun xafa holatda tushingizga kirdi. Ibodatingizni boshlang. Xo'p, keyin o'ziga o'zi bitta hayvonni xoslab olish, nima deydi, кумир im deydimi, nimadir dirkan buni. Mani palondaqa chayan yo mushuk yoki nimadir dirkan. Shunaqangi ko'proq bir ayollarda bo'lyapti bu. Keyin munajjim bashoratlariga bugun ko'chaga chiqmang desa, uyda o'tiradigan musulmonlar bor ekan. Bugun siz yomonlik kutadi. O'sha sizga shu bashoratni bergan odamda o'zini qarangda, o'zi kanalizatsiyaga tushib ketgan, o'zi bilmaganga tushib ketishini o'sha. Yo o'zi avariya bo'lgan. Bu ikki juma oldin aytdimmikin? Bitta obro'li odamni oldiga bir folbin kelib, sizni hamma kelajagingizni aytib beraman deganda qulog'ini tagiga qo'yib yuborgan ekan. "E, nimaga urding?" desa, "Ha, o'zing kalta eshikni bilmadingmi san? Bashoratchi bo'lsang. Tur yo'qol batdan" degan ekan. O'sha agar qulog'ini tagiga shu mani uradi deganda kelamidi o'shani oldiga? O'zini bilib olsin. Islom yulduzi kanali dunyoga mukammal nigoh. Keyin xalqimiz ichida o'sha nima emish, tuz to'kilmasmish, tuz to'kilsa yomon bu, gap so'zga qolarmish. E? Ha, tuzni idishini noto'g'ri ushlagandan keyin to'kiladi-da u. Tuzni nima daxli bor hayotimizga? Keyin bitta akamiz aytib berdilar, uyda tuz idishni qarasan, suvay turibdi. Keyin adashib bolalar sopsada olib tashlab, ana tuz idishga qarab qo'yinglar. Bolalar suvay solib qo'yibdi desa, o'sha uyda ayollar aytdi, "Yo'q, men soluvdim suyakni." Ha, nimaga desa, uyda o'lim bo'lsa, tuz ichiga suvay solib qo'ysa o'lim bo'lmasmish. Mana. Shu ayollarimiz ichiga chiqayotgan gaplarni bittasi. Bitta odam ko'chaga chiqib ketsa, safarga chiqsa, uni orqasidan shipirib bo'lmasmish. Bitta odam rovotdan tashqariga chiqsa, endi uyga qaytib kirib bo'lmasmish, ishi yurmasmish. Bitta narsa esidan chiqib qolib ketsa ham, kirib qaytib olib bo'lmasmish. Ishi yurishmas ekan u odam. Qora mishiqni endi hammalaring bilasizlar endi. Qora mishiq bu katastrofa. Yo'lidan chiqsa bo'ldi, tamom. Keyin kelinni yig'ilgan ko'rpasini ikkinchi marta yig'ib bo'lmas ekan. Shuning uchun og'namaslik kerak ekan. Ha, endi ko'rpa yig'ishni bilmagan odam yiqqandan keyin og'anaydi-da u. U og'anasa qanaqadir baxtsiz bo'larmish. Safar oyida to'y qilib bo'lmasmish. Safar oyida to'y qilgan odam baxtli bo'ladi kerak bo'lsa. Nikoh uzugini yo'qotib qo'ysaymish, u oila uzoqqa bormasmish. Nikoh uzugini taqayotganda yerga tushib ketsa bo'lmasmish. Nikoh uzugi bilasizlarmi qayerdan kirib kelgan? Biz islom dinida nikoh uzugi umuman daxli yo'q narsa. Birinchidan, erkak kishiga tilla narsa harom bo'ladi. Ikkinchidan, qanaqasiga nikoh uzugi bo'lishi mumkin? Faqatgina o'sha ayol kishiga podarka qilib, erkak kishi, hamiyatli erkak ko'pchilik ichida taqmaydi xotiniga uzukni. Uyda yo o'zi mashinada olib ketayotganda mana deydi. Uni tizzalab berilmaydi uzukni. Ayolga tizzalanmaydi. O'sha boshidan berib qo'yilyapti ayolga. Ya'ni hozir Yevropadan ommaviy madaniyatdan o'rganyapti, bilasizlar, sevgisini shuni izhor qiladi. Ko'pchilikning ichida o'zicha ular uchun bu bir nima deydi, bir mo'jizadek bitta tizzalaydilar, bunday idishni ochib uzukni beradilar, bo'ldi. Shu eng zo'r baxt shu ular uchun. Bizda eng zo'r harflik shu biz uchun. Bizning millatga umuman to'g'ri kelmaydi bu. Xotin kishiga tizzalaydi jahonda erkak kishi. Keyin ayollar ichida bir gap bor ekan, mashini ham yetkazib qo'yish kerak. Shuni yangi turmushga chiqqan qizni uyiga, ko'rpasiga, narsalariga ikkita oila qurgan ayolni yaqinlashtirishmas ekan. Nimaga desa, ikki marta bu degani eri o'lib qolganligi uchun yoki eridan ajraganligi uchun ikkinchi marta turmushga chiqqan ayol o'shanga yaqinlashib bo'lmaydi. Sababi buni ham turmushi ikki marta bo'lib qolishi mumkin. Ko'ryapsizmi? Nimalardan shumlanyapmiz? Nimalardan biz gumon qilyapmiz? Qadigi yo'q bo'lmagur narsalardan biz gumon qil. Hamma yo'q nima? Val qadari xayrihi va sharrihi minallohi taala. Taqdirda yaxshisi ham yomoni ham Xudodan bu. Yana eng mana men misol 41 ga kirgan bo'lsam, sizlar ham endi eshitsalar kerak, shu 70 ga kirgan odam ham. Bu bir kulgiz ham keladi, bir yig'lagiz ham keladi. U nima desangiz, ikki qat tut, bo'g'iz tut, bo'g'iz daraxt degan nom qo'yib olishibdi. Bo'g'iz deganda bilasan, bu mol desa bo'g'iz mol deydi-yu, shunaqa. Farzand ko'rmayotgan qizini, kelinini o'shanaqangi daraxtga olib borib aylantirish paydo bo'lib qolibdi. Qanaqadir o'sha ekilganda biror joyi bukilib qolgan daraxt bo'lsa, shu bo'g'ozga o'xshab qolgandir-da endi. Shuni olib borib, o'sha tug'mayotgan kelinini yo qizini olib borib aylantirib kelyapti ekan. Azizlar, bu endi eng yomon, bu shirk bu. Bu gunohi kabira bu. Hali ko'pchilik qilayotgan ishni biz noto'g'ri devorgani qo'rqmaylik-da biz bu narsalarni. Ochiq aytyapti, bu juda yomon narsalardan bittasi, ha ko'zmunchoq saqlaydi deyapti. Nimani saqlaydi ko'zmunchoq? U bitta plastmassa bo'lsa, bitta ishsha bo'lsa u nimani saqlaydi? Bizni Xudo saqlaydi. Qiyinchilikmi? Xudo beradi agar bergisi kelsa, sinayman desa. Keyin eng uyat ishlarimizdan bittasi, buni ham qilmasa bo'lmaydi deyishar ekan. Xo'p, o'sha ayollarni uylangan kuyov bola chimildig'iga kirgan kunida oyna ko'rsatishadi. Biz ayni deydik, oyna ko'rsatishadi. Bu eng bezbetlik ishlarimizdan bittasi bu. Oyna ko'rsatib, savolini aytgani ham uyatasiz uni. Sanga nima qizig'i bor uni qachanligi, qanchaligi, sanga nima qizig'i bor? Buni eshitmaganlar, boshqa viloyatdan kelganlar, mana o'tirganlar nima deyapti ekan deyishingiz mumkin endi. Mayli sizlar tushunishlaring uchun mayli aytib qo'yavering. O'sha oynani ko'rsatishib aytishar ekanki, men endi ustida bo'lmaganman, lekin ustida bo'lgan kuyov bolalar, kuyov bolani o'rtoqlari aytishyapti, oymi, kunmi deb so'rar ekan. Nima bu? Nima deb tushunish mumkin? Tasavvur qiling, bitta begona ayol bitta begona erkakdan so'rayapti. Birinchidan, yoshlar kuyov bolani qo'shib qo'yamiz deb uyga olib kirayotgan uyatsiz yoshlar. Kuyov bolalar, mana shu uylanayotgan bolalar bo'lsa, eshiting shuni. Qanaqasiga siz o'zingizni uyingizga begona o'rtoqlaringizni olib kirasiz? Islom yulduzi kanali dunyoga mukammal nigoh. Uyating bu, uyatsizlik bu narsa bu. Keyin eri xotin bor joyda boshqa ayolni ikkinchi xonada yotishligi. Nima deb tushunish mumkin? Kuyov bolaga ochiq aytadigan ayollar bor ekan. Kuyov bola endi bizga ruxsat bering, ketaylik. Uni tushunayotgandirsizlar. Ha, tur yo'qol ketaver. Sani birov ushlab o'tiribdi, na bir problemasan san, muammosan san nabarot. Ket bor, ket, ket o'sha yoqqa. Bizga ruxsat bering deganlardan tushunayotgandirsan. Endi buni gapirib yuborolmayman endi. Men betim qattiq bo'lsa ham, endi bu bag'iga o'tolmayman endi. Ko'ryapsizmi? O'sha qolgan ayolni endi xo'p, yo'q, buni yaxshi tomoni ham bor. Nimaga desa, endi har xil holat bo'ladi, palon po'kin. Telefonlar bor, meditsina rivojlandi. Bitta telefonda 3 minut, 4 minutda hamma yo'q hal bo'lyapti. Endi xo'p, o'shanaqangi meditsina rivojlanmagan, telefon rivojlanmagan paytda xo'p, mayli o'sha ayol o'sha kelinga qaysidir ma'noda bir qanaqadir noxush holat bo'lsa yordam berish uchun qolishi mumkindir mayli. Lekin hozir bitta telefonga doktor ham kelyapti, bitta telefonga o'sha qoladigan xolasi ham 3 minutda mashinada yetib kelishi mumkin.